Selamun aleyküm dostlar. Barçangiz kanalımda hoş geldiniz. Dostlar, ushbu kanalda xabaringiz bormi yo'qmi bundan bir oldingi videoyimda YouTube haqida barcha ma'lumotlarni tayyorlab video qilib, darslik qilib chiqarishga haqida bir video tayyorlaganman. Ushbu video birinchi qismi bo'ladi, ya'ni YouTube'da kanal ochganda birinchi navbatda qilishingiz kerak bo'lgan ishlar nimalar, nimalardan iborat, qanday ishlarni amalga oshirishingiz kerak. Ko'pchilikning bilmagan ma'lumotlarini ham ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qilaman. Bularni men bilaman o'sha videoning boshidan o'sha bular hammasini men ko'rganman, bilaman deb o'tkazib yubormang, chunki siz bilmagan narsalar ham juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Siz uchun o'sha YouTube'da qilishingiz kerak bo'lgan nima bor bo'lsa, o'sha hammasini tushuntirib ko'rsatib beraman dostlar. Demakki, bu birinchisi bo'ladi. Video tugagandan keyin oxirida ikkinchi, uchinchi va to'plam 5-6 tona video bo'ladi. Ya'ni YouTube'da boshidan oxirgacha kanalni to'g'rilab, ishga yuritib, ishga tushirishgacha bo'lgan hamma narsasini ko'rsatib boraman sizga. Endi xohlasangiz videoga boshlaymiz do'stlar. Birinchi bo'lib do'stlar, internetni ochamiz, YouTube'ga kiramiz. YouTube'ga kirganimizda yangi hisob bor mana bu yerda, mana bu burchakda ko'rgan bo'lsangiz. Hammada bor bu narsa, buni hisob ochishni ko'rsatmayman, chunki ko'pchilik o'zi ochgan bo'lsa kerak. Agarda ochishni bilmaydiganlar bo'lsa, YouTube'da yana bitta kanalim bor, o'sha telefon orqali hisob ochish degan. O'shanda hammasini ko'rsatganman, qanday qilib hisob ochish kerak YouTube'dan. Uni ko'rishingiz mumkin. Hozircha ular oddiy narsa bo'lgani uchun ularni ko'rsatmayman, davom etamiz. Bunga bosamiz do'stlar. Bu yerda agarda sizning YouTube'ingizning tili boshqacha bo'lsa, mana bu yerdan o'zbek tiliga o'zgartirishingiz mumkin. Bu yerda rus tili va boshqa barcha tillar bor. O'zbek tiliga o'zgartirib, bu yerdan esa kanalingiz degan joyga, kanalimizga o'tamiz do'stlar. Demakki, kanalga kirgan vaqtda hammada mana shu ko'rinish, mana bu sahifa chiqadi oldingizga. Biz bu yerdan kanalni moslash degan joyga bosamiz. Kanalni moslash joyiga bosganimizda mana boshqa barchaning kanaliga o'xshagan videolar va albomlar qismi, hamma joy biz uchun ochiladi mana. Videolar, albomlar, kanallar yoki bo'lmasa o'sha kanal haqidagi degan hammasi joy bizga ochildi. Endi hozir boshiga qaytamiz. Bu yerda mana bu nastroyka rasmi chiqib turgan joyga bosamiz do'stlar. Mana bu ishorat bilan ko'rayotgan bo'lsangiz, ya'ni muhokama sahifasini ko'rsatish degan joy. Bu yerni to'g'rilaymiz va saqlaymiz. Xo'p, endi mana muhokama qismi ham ochildi bizda. Ko'rib turganingizdek, hozircha hammasi joyida bo'ldi. Xuddi boshqa bir blogerlarning kanaliga o'xshagan bir kanalga ega bo'ldik. Ushbu videodan keyingi darslik jarayonida do'stlar, rasmlarni qo'yish yoki bo'lmasa kichik rasm qo'yish yoki orqa plan rasmini qo'yish, hammasini ko'rsatib boraman. Qanday rasm qo'yish kerak, razmirlari qanaqa rasm qo'ysangiz to'g'ri bo'ladi. Xo'p, biz bu yerdan endi video boshqaruvlari degan joyi bor mana tepa qismida, o'sha video boshqaruvlar joyiga bosamiz. Internet biroz yomonroq, asta-sekin ishlayapti. Xo'p, bu yerga kirib keldik do'stlar mana. Kirib kelganimizda bizni mana bu sahifa qarshi oladi. Bu sahifada biz birinchi qiladigan ishimiz hozir bu do'stlar, hammaning ko'pchilikning xabari bormi yo'qmi bilmayman. Bu yerda Studio Beta yangi ko'rinishi sistemasi kirib keldi hozir YouTube'ga. Biz eski sistemasidan qiladigan ishlarimizni, chunki bu yangi ko'rinishida hali hamma narsa to'liq tayyorlangani yo'q. Bu sistema hali nima deydi, shunchaki odamlarga tavsiya qilinyapti, hali to'liq ishga tushgani yo'q. O'shaning uchun biz mana bu yerdan pastdan klassik ichirik studioga o'tamiz. Mana ko'rgan bo'lsangiz, mana bir odam yugurib ketayotgan rasmi bor. Bu yerga bosamiz. Bu yerdan esa tashlab keting degan joyga bosib, o'zimizning YouTube'ning eski ko'rinishiga qaytamiz. Mana bu eski ko'rinishi do'stlar. Bu yerdan biz hamma ishimizni bajarishimiz mumkin. Birinchi navbatda qiladigan ishimiz kanal qismiga bosamiz bu yerdagi. Kanal qismiga kelganda xuddi mana shu narsa. Ko'rganingizdek, bizning kanalimiz hali tasdiqlangani yo'q. Biz birinchi navbatda kanalimizni tasdiqlashimiz kerak. Tasdiqlashga bosamiz. Menda hozir Turkiya turibdi. Siz bu yerdan O'zbekiston bormi bu yerda? O'zbekiston bor. Mana xohlasangiz O'zbekiston deb yozib, O'zbekistonni qo'yib, keyin
Menga qo'ng'iroq qil yoki bo'lmasa SMS orqali xabar yubor deyishingiz mumkin mana. Tasdiqlash kodini sizga qanday yuborishingiz yuborganimiz ma'qul deyapti bu yerda. Xohlasangiz ovozli xabar sifatida telefon qilib aytadi, xohlasangiz SMS tarzida sizga kodni jo'natadi. O'sha yuborilgan kodni mana bu yerga yozib tasdiqlaganingizdan keyin sizning kanalingiz to'g'rilanadi. Men hozir bu narsani qilmayman. Siz o'zingiz bu narsani qilib to'g'rilab bajargandan keyin bu tasdiqlanadi. Kanalingiz tasdiqlangandan keyin mana bu yerda siz bilan jonli efir qilish yoki bo'lmasa translyatsiya joylash yoki bo'lmasa uzunroq videolar va hokazo hammasi ko'p narsasi siz uchun ochiladi. Lekin yana bitta narsa, jonli efirni ochish uchun bir necha kun vaqt kutishingiz kerak bo'ladi, chunki YouTube sizning kanalingizni to'liq tasdiqlashi kerak. Tasdiqlangandan keyin jonli efirga ma'lum bir vaqtdan keyin ruxsat beriladi. Ya'ni kanalni yangi ochgandan keyin ertasi kuni jonli efir ocha olmaysiz. Uni ham aytib o'tish bu vaqtda. Xo'p. Keyin do'stlar, bu yerdan video yuklash degan joyga bosamiz. Bu eng muhim joylardan bittasi do'stlar, juda ham muhim joy. Nima uchun muhim? Chunki bu yerda har bitta video tashlaganingizda bu yerni hammasini bitta-bitta to'ldirishingiz juda ham qiyin va uzoq vaqtingizni oladi. Shuning uchun sizga eng bu qismni, ya'ni bu ko'rinishni qanchalik to'g'ri va yaxshi bajarsangiz, shunchalik sizning kanalingizning ko'tarilishi, rivojlanishi shunchalik tez va oson bo'ladi. Birinchi navbatda maxfiylik deyapti kanalingizni, ya'ni hammaga ochiq deb qo'yasiz uni. Keyingisi turkumni tanlang. Ya'ni siz yo'nalishingizni tanlang deyapti bu yerda. Qanday yo'nalishda ish qilasiz? Bu yerda sizga har xil yo'nalishlar bor. Masalan, o'yin bor, dam olish bor, jamiyat bor, jonivorlar yoki komediya, musiqa, odamlar va bloklar. O'sha qaysi yo'nalishda video qilasiz, o'shanga qarab. Yana bu arada shuni ham aytishim kerak, qilayotgan videolaringiz o'zingiz sevgan bir yo'nalish bo'lishi kerak. Siz nima qilishni yoqtirasiz? O'yin o'ynashni yoqtirasizmi yoki komediya videolar tayyorlashni yoki musiqa yoki bo'lmasa odamlar va bloklar, qaysini yaxshi ko'rsangiz o'shani. Biz hozir bu narsani o'yin deb tanlaymiz, ya'ni o'yinlar bilan aloqali bir video, ya'ni o'yin kanali ochamiz bu yerda. Xo'p, bu narsa standart YouTube litsenziyasi. Bu nima? Bu sizning videoingizni boshqa birov ko'chirib olib YouTube'da YouTube'ga tashlay olmasligi uchun. Siz YouTube'ga bir video tashladingiz, o odam sizning kanalingizdagi o'sha videoni o'ziga yuklab olib, o'zining kanaliga tashlashi mumkin. Agar siz ushbu YouTube standart litsenziyasini ochiq qilib qo'ysangiz, siz videoingizni to'g'ridan-to'g'ri yuklab olib, YouTube'ga yuklay olmaydi o odam. Nomi. Videoning nomi bu yerda bo'sh tashlab o'tib ketamiz, chunki har bitta videoning nomi har xil bo'ladi albatta, o'shaning uchun bu yer qoladi. Ikkinchisi tavsiya. Tavsiya qismi juda ham muhim, ya'ni videoingizni haqidagi qismi. Ya'ni sizning videoingiz nima haqida bo'lishi mumkin. Sizga bu haqida qisqacha bir o'zimning kanalimdan misol keltirmoqchiman. YouTube'ga kiramiz. YouTube'dan hozir o'zimning kanalimdan kanalimni ochamiz do'stlar. Bugun sizga Wix'le nasıl etkileşim ve profesyonel destek olabileceğiz. To'xtatamiz. Do'stlar, hozir men sizga aytib va to'ldirishingiz kerak bo'lgan joy xuddi mana bu yer hisoblanadi. Hozir men bu yerni xuddi shundayligicha ko'chirib olib, bu yerga olib borib kopyalab yopishtiraman. Bir biroz kengaytiramiz, ko'rsatish osonroq bo'lishi uchun. Demakki do'stlar, bu yerda men nima deganman? Men masalan video bo'lsa, o'sha video haqida gapirib o'tganman. Masalan, bu videoda YouTube'da yangi kanal ochish va rivojlantirish haqidagi darslikka kirish qismi ko'rishingiz mumkin. Demakki o'sha video haqida nima deydi? Ma'lumot berib o'tganman men bu yerda. Va oxirida esa e'tiboringiz uchun rahmat, barchangizga yaxshi kayfiyat deganman. Keyin yana uning tagidan bu video sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib like bosishni unutmang degan yozuv ham yozib o'tganman. Buni hammangizga tavsiya qilaman. Bu narsani aytishingiz kerak bo'ladi.
Çünkü sizi videoyunuzu tam uçakla etken adam sizi kanalinizde hem abone buluşuge undaysız siz o adamı. Keyin siz için en yakşı albüm ve malumatlarını körün. Mutlaka bunları körün lütfen. Siz için en yakşı video albümlerim mutlaka körün deyip yazıp ben bu yörüge bana. Mesela şey uzunluğun albümlerim yani bu albümlerge üstüge basken adam benim kanalımdaki albümlerge kiradı ve her bitti albümde 5'te 6 tane video var. Bu ise özünüzün videolarınızı adamlara tanıtış maksadıdır. Kupra kursun maksadıdır. Keyin ben bu yerde YouTube kanalıma abone buluş için bu yerge basın deyip linkini kaldırgama sesilkasını. Ben bu yerde Türklerden soradım diyen bir albüm yani o yan bir albüm linkini yapıştırıyorum. Ben bu yerde telefonun tezliğine 100% aşırış cevap işledi diyen bir videonun sesilkası var bu yerde. Kudu şu şekilde siz hem bu yerini kançalık doğru ve çıraylı tarzda doldursanız İrtenge videolarınız şunçalik kub tamoşa kılınadı, şunçalik kub adamlar aldıdan çıkadı ve kanalınız rojlanışıge yordan biradigen narsıla bula. Ve yine bitti narsı, bu yürüden paske tüşkanımıza, bu yürüde tigler var. Yani tigler diyen değil mi? Kalit sözler. Kalit sözler değil mi buladı? Mesela hazır kuddu ben bu yürüdeki dik YouTube'ke Cahangir Usmanov deyip yazgen vakti benim kanalım, benim videolarım gelip çıkardı. Bu yerge mesela. Kudu uşenge cüda hem katta yordan bir adı yani yazışımız mümkün. Hazır biz hani kanalımız oyun kanalı bu yanda göçün. Genelde değişimiz mümkün. Bu yerge deme deyip yazışımız mümkün. Clash of Clans. Bu yerge mesela. Değişimiz mümkün. Çünkü işte kanalımız oyun hakkı da bu yanda göçün. Clash of Clans deyip adamla izlegen vakti bizim videomuz çıkışı kere. Hop. Yine devamında nümeler değişimiz mümkün. Public Mobile yazışımız mümkün mesela. Çünkü hazır ki vakitte Public Mobile ham juda ham ko'p adamlar tarafından oynayotganligi uchun. Hop, o'zbekcha oyin deb yazışımız mümkün mesela. Çünkü kimdir o'zbekcha oyin deb izlatgan vaqti YouTube'da bizim kanalımız yok ki bizim videolarımız kelib chiqishi uchun. Albatta bunu siz o'zingiz yana ham yaxshiroq, to'g'riroq, chiroyliroq tarzda bajarsangiz, kanalingiz o'sha videolaringiz shunchalik tipada şunçalik üst sıralarda çıkadı izletken adam aldıdan şunçalik tiz ve anık çıkışıge yordan bir adı yanlarsala bula. Bu yürge juda ham kub yazışıngızını maslahat bilmiyim ben. Kubu bilen 6-7 tane yazsanız bu oldu. Çünkü bu uzu avtomatik tarzda harbitte yüklegen video yüngizde uzu çıkıp geledigen narsala bula hamması hazır yazganlarımız. Ve siz harbitte video yüklegenlikin videonun yönelişiga qarab qo'shimcha qilib yuklashingiz mümkün. Masalan, videoyingizning mavzusi nima bo'lsa, o'sha mavzuga qarab yana siz o'zingiz qo'shimcha so'zlar kiritib boraverasiz bu yerga kalit so'zlari. Xo'p, pastdagisi fikrlar va reytinglar deyapti. Fikr bildirishga ruxsat berasizmi yo'qmi? Ya'ni odamlar kommentariya yozishiga ruxsat berasizmi yo'qmi o'sha sizning videoyingizga deyapti bu yerda. Videoning tilini bu yerdan o'zbek tili qilib tanlashingiz kerak. Tanlash ya'ni o'zingizga bog'liq bu nima qilsangiz ham o'zbekcha bo'lgani yaxshiroq. Boshqalar tomonidan qo'shilgan deyapti bu yerda. Sizning videoyingizga boshqalar tomonidan sarlavha yoki ta'rif berilishiga ruxsat berilsinmi deyapti. Buni siz ochib qo'ying, bu kerak bo'ladigan narsa. Men hozir buni yopib qo'yaman, ochmayman bu narsani, keragi yo'q hozir. Shunchaki misol tariqasida ko'rsatdim. Xo'p, bunisi kerak emas bizga. Video statistikaları. Bu yerda video statistikalar nima bo'ladi? Boshqalar sizning videoyingizni necha marta tomosha qilinganligini ko'rishiga ruxsat berasizmi, yo'qmi degan ma'noga keladi. Masalan, kimdir sizning videoyingizni ko'rayotgan vaqti, masalan, 1000 ta odam tomosha qildi yoki 2000 ta. O'shani. Bu aytganimizdek, xuddi siz ham mana shu ko'rinishda taxlab, tizib borsangiz, chiroyli chiqadi va shunchalik ko'p foydasi bo'ladi. Endi mana bu tepa qismiga kelamiz. Bu yerdan mana shu joyni o'chirib tashlaymiz. Chunki bu narsa videoning yo'nalishiga qarab o'zgaradigan qismi. Siz bu yerni o'zingiz to'ldirasiz, ya'ni tavsif qismini. Bu yerga biz to'g'rila deb yozib qo'yamiz masalan. To'g'rila. Yozish qiyin bo'lib qoldi biroz. To'g'rila deb yozasiz, chunki har bitta video yuklaganingizdan keyin o'zingiz bu qavs ichidagi so'zni, ya'ni to'g'rila degan joyni o'chirib tashlab o'zingiz yozasiz. Masalan, Clash of Clans taktikalar, jang taktikalar desangiz, o'shanga qarab bu videoda siz Clash of Clans eng yaxshi taktika janglarini va boshqa-boshqa deb to'ldirib yozishingiz kerak bo'ladi. Demak, jadvalni to'ldirdik, kalit so'zlarini yozdik.
Hammasi hozir xuddi mana shu tarzda chiroyli qilib joylashtirdik do'stlar. Endi bu sahifani saqlanib qilamiz va saqlanib qilgandan keyin har bitta yuklagan videolarimiz avtomatik tarzda aynı shaklda xo'p to'ldirilgan jadval bo'yicha chiqib keladi bizga. Boya aytganimdek, videoning nomini va videoning yo'nalishiga qarab tavsifini ozroq o'zimiz keyinchalik to'ldiramiz va qolganlari bizga tayyor holida keladi va ancha ishimizni va vaqtimizni tejagan bo'lamiz. Demakki, bu videoda sizlarga aytmoqchi bo'lganlarim bulardan iborat edi. Keyingi videoda, keyingi darslik videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr, salomat bo'ling.